Adasi, nima qilyapsiz? YouTube ko'rib o'tiribman. Mana unda soch olsa ham bo'ladimi? Mhm. Muhammad sochini olgan yaxshimikan deyotgan edi. Ha, yaxshi, sochim olaman. Qani, bitta sinab ko'raylikchi. Voy, olindi. Jinnimisan? San mana shu qilig'ing menga yoqmaydi, bilasanmi? Olinarkan, yaxshi olinarkan a. Zo'r olinarkan. Qarang, shuncha sochingizni olardim. Kallang joyidami? E? Qayerdan olding? Bilmadim. Mana shuncha soch tushdi-yu. Turjani, ha? Hazillashmayapman, qaytimni olding. Haliyam tushunmadim. Yiltirab yotibdi-yu bu soch. Qoch. Boshqa qiladigan ishing yo'q sen. Ko'rib ham sezmadingiz buni parikligini. Ashparigingni tugatasan, e? Hali soch, hali mo'ylov qolib. To'xta, kipriging ham mana shundan emasmi? Ey.